Super bomba yangilik. Aziz yurtdoshlar, bugungi xabar aniq bilaman sizga kerak yoki qarindoshingizga albatta kerak bo'ladi. Agar bilsangiz, bir insonning mushkulini oson bo'lishiga yordam berish bir savobdir. O'shaning uchun aziz vatandoshlar, buni, ya'ni bu videoda xolasanglar WhatsApp guruhi, Telegram guruhlariga yokida tanish qarindoshlaringizga bemalol yuborishingiz mumkin, podlisa qilib tarqatishingiz sababi ularga kerak bo'ladi, ularni tanishga kerak bo'ladi. Xullas bir kichkinagina savob qilishdan hech qachon qo'rqmanglar, qochmanglar, mana sizlarga bir shans. Undan tashqari aziz vatandoshlar, iltimosim bor. Yana o'sha tarqalishiga yana bir yordam beradigan iltimoslar, bu videoda like bosib, o'z hissangizni qo'shasiz. O'shaning uchun bemalol bir dona like bosishingiz mumkin bu videoga. Agar like bosgan bo'lsangiz, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. O'sha arzimagan bir dona like uchun sizlarga Allohim barakotlar, ishingizga rivoj, sog'lik, salomatlik ato etsin, doim duodaman, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Demak, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz har doimgidek o'sha siz yaxshi ko'rgan, lekin hech kimga bildirmagan Max Madiyev kanaldasiz. Demek aziz yurtdoshlar, bugün o'sha biletlar sotilayotgani nafaqat Turkiyaga, bütün o'sha Dubai bo'lsin, Rossiya bo'lsin, hamma yerga biletlar sotilayapti, ham kirdi, ham chiqdi. Hammasini xosilarga tushuntirib, podrobni ma'lumot beraman. Undan oldin aziz vatandoshlar, sizlardan bir kichkinagina iltimosim bor. Telegram, TikTok, Instagram bemalol MaxMadiyev deb topib obuna bo'lishingiz mumkin. Undan tashqari hammasidan ham önemlisi, hammasidan ham kerakligi, bu kanalda pastga qarasanglar, podpisasi tugmasi bor, qizil rangda, o'shani bosib obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Hozir obuna bo'lganlar yoki dam oldindan obuna bo'lganlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Iltimosimni yerda qoldirmay, doim qo'llab-quvvatlaysizlar. Alloh sizlarning mushkullaringizni doim oson qilsin, yo'llaringizni ochiq qilsin. Demak, mavzuga o'tamiz. Rahmat katta ekan. Bu xabar xursandchilik xabari avvalambor, nimaga desak, juda ko'p savollar kelib tushgan va bu xabarni kundan kunga surishtirib, yana ham yaxshi nima deydi, analiz qildim va o'sha meni xabarimdan keyin bilet olgan tanishlarim bor, yana o'sha İstanbul, Toshkentdan va o'shalar bilan aloqaga chiqdim. Xullas hammasini sizlarga bugun to'liq tushuntirmoqchiman. O'zbekistonda bo'lib Rossiyaga ketmoqchi, Dubayga ketmoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz, Koreya bo'lsin, xullas Turkiyaga bo'lsin, ketishning imkoni bor. Illoki oddiy reys kutish shart emas. Agar sizga juda ham zarur ishingiz bo'ladigan bo'lsa yoki ishlamoqchi bo'lsangiz, bemalol o'sha siz xohlagan davlatga ketsangiz bo'ladi. Ya'niki qaysi davlatga ko'proq charter reys bo'lsa, o'sha davlatga ketish imkoni juda ham yuksak. Xo'p, nimaga bunaqa deyapman? Bilasizlar, oldin masalan, aytaylik bir haftada 5 ta, 6 ta, 7 ta reys bo'lardi, oddiy reyslar, ya'ni chegara ochiq bo'lganda. O'shaning uchun ham haligi bilet olsanglar, orchardga kirishlar juda ham oson bo'lgan. Ayni onda bilasizlar, bir haftada bitta yoki ikkita charter reys bor, aynan Turkiyaga, Rossiyaga ko'proq, Rossiyaga bemalol sıraya kirishlar, orchardga kirishlar mumkin, ya'ni Rossiyaga ko'proq va Dubayga ham xuddi shunaqa bitta ikkita bo'lgani uchun orchardga kirib qo'yasizlar, boshqa bo'ladi. Jichcha o'sha kutasizlar. No, kelishning imkoni bor. Boshqa любой davlatga kelishning imkoni bor. Xo'p, kuni kecha meni bir tanishim Toshkentli, o'sha meni videolarimdan keyin borgan, borib haqiqatdan aytaman, o'zi video chiqqaniga ko'p bo'lgani yo'q, uje mana shu oyda iyulda 20 nechinchida ham bilet olgan, kelyapti charter reys orqali. Bilet oldi uje, pullarini to'ladi, boshqa, ya'ni o'sha tanishim borib hammasini surishtirdi, Rossiyaga ketsa ham bo'ladi, efendim so'ylayman, Ukraina, Dubay, bemalol o'sha qaysi davlatga ketkingiz kelayotgan bo'lsa ketsangiz bo'ladi. Endi birinchi o'rinda Turkiyaga kelmoqchi bo'lgan vatandoshlarimizga yuzlanmoqchiman. Nima kerak? O'tirmizin, o'sha bilet sotadigan yerlarga borsangiz, sizlardan so'raydigan narsasi o'tirmizin, yo'kidam chalishimizni. U ham bo'lmaydigan bo'lsa, qanaqadir rapport o'sha operatsiya bo'lishlikka, masalan, doktor yozib beradi. Endi uni bilmayman, to'g'risi qanaqa bo'ladi rapport. U operatsiyaga ketadiganlar yoki operatsiyaga keladiganlar juda yaxshi biladi rapport. O'sha tibbiyot uchun, tibbiyot sohasi bo'yicha o'qishga kirganlar haqidagi guvohnoma, ya'ni o'qishga rasmona kirdi degan qog'oz bo'ladi o'sha. Va oxirgisi, agar sizlarda hech biri bo'lmasa, chaqiruv qog'ozi. Chaqiruv qog'ozini bemalol o'sha Turkiyadagi tanishinglar qilsa bo'ladi, buni farqi yo'q, lekin turk vatandoshi bo'lish kerak, adashmayotgan bo'lsa. Shu chaqiruv qog'oz.
bo'ldi. Boshqa sizlardan hech narsa kelmaydi. Bemalol Turkiya kelsanglar bo'ladi. Endi farzandini olib kelmoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz juda ko'p so'rashdi. Sizlarga avvalambor do'stona maslahat aytmoqchiman. Farzandingizlarda oddiy reyslar ochilganda olib kelinglar. Hozir bu charter reys haligi nima deydi, o'ynagani kelish uchun yoki charter reys efendim aytsam, havas uchun emas, to'g'risini aytdi. Nimaga desanglar, birinchidan narxi juda ham qimmat va albatta usloviyalari bor. Lekin sizlarga eslatib o'taman, hech qanaqa masalan doktordan qog'oz, boshqa narsa kerak emas. Va yana bitta narsa, O'zbek havo yo'llariga charter reysdan olsanglar yana ham oson ekan. Bu faqat O'zbek havo yo'llari yo'q, eslatib o'tishim kerak. Turk havo yo'li ham bor, O'zbek ham bor, adashmasam, o'sha Aeroflot, Rossiya havo yo'li ham bor. Har bir davlatda o'zini charter reyslari qo'yilyapti. Endi o'sha eng osoni O'zbek havo yo'llari. Çünkü o'zimiz vatandoshlarga xizmat qiladi. Boshqa havo yo'llar boshqa o'zlarini vataniga, vatandoshlariga ko'proq xizmat ko'rsatadi. Endi o'sha bola farzandini olib keladigan, bolasini olib keladiganlarga bu charter reyslar tavsiya qilmayman. Aytganimdek, biletlar narxi qimmat. Ikkinchidan juda ham bir qiyinchiligi bor. Bu bilasizlar, farzandi kelmoqchi bo'lsa, farzandingizlar o'tirmizini, hech bir qog'oz yo'qligi uchun majbur oddiy reysni kutasizlar. Endi faqatgina Turkiyaga emas, Rossiyaga ham bemalol olsanglar bo'ladi. Rossiyaga ham o'sha patenti bo'lganlar, o'sha xuddi shu faqat Rossiyaga dokumenti kerak bo'lgan, dokumenti bo'lganlar uchun. Yangi kelmoqchi bo'lganlarga faqatgina o'sha chaqiruv qog'ozi bo'lishi kerak. Endi deporti borlarga izlanaman. Deporti borlarga bilasizlar imkon yo'q. Deporti borlarga bitta ilojisi bor, chaqiruv qog'ozi bor. O'sha chaqiruv qog'ozi bilan kelib, aeroportda jazo pulini to'lab kirsa bo'ladi. Shu. Ya'ni kelmoqchi bo'lsanglar shunaqa yo'li bor. Xo'p, aziz vatandoshlar, biletlarning narxini eslataman. Endi rasmiy narxi o'zi aslidan charter reysda o'sha O'zbekistondan kelish rasmiy narxi $650. Lekin o'sha aviakompaniyalar bilasizlar, o'zi oldindan biletlarning narxini qo'yib sotgan boshlagan $700 sotishyapti, 750. Agar o'sha 800 bersa, 850 bersangiz, yana ham ertaroq qilsak, 13 kam chiqmaydi. Endi bunaqa narsa bilasizlar, bizda juda ham ko'p rivojlangan, juda ham yaxshi poraxo'rlik kuchli bo'lgani uchun bemalol o'sha biletingizni oldinroq sundirsanglar bo'ladi, pulni ko'proq beradi. O'sha shashilib erta kelmoqchi bo'lganda. Atak hammasi yaxshi, bemalol kelishyapti. Hech qanaqa karantin zonalariga kirilmagan holatda bemalol o'sha Turkiyaning qaysi shahriga kelsanglar, Istanbulga kelib, o'sha shahriga kelsanglar bo'ladi. Hech qanaqa muammo yo'q. Na Turkiya bo'lsa, na Dubai, na Rossiya. Muammosiz biletni olib kelasiz. Faqat o'sha yomon tarafi, biletni narxi juda ham qimmat. Endi oddiy reysga keladigan bo'lsa, oddiy reyslar qachon bo'ladi? Ayni onda oddiy reyslarni avgust oyida yana uzatib yuborish taxminlari yuksak. Nimaga desanglar, O'zbekistonda bilasizlar, koronavirus juda ham bir avj oldi. Italiyadagi kasallik endi bizga keldi. Juda ham kuchli kelgani sababli hozir bir narsa deyish qiyin. Va chet eldagi vatandoshlarimiz O'zbekistonga qaytishi bo'yicha bilasizlar, charter reyslar bor. Buni ko'p video qilganman, o'sha videolardan ko'rishinglar mumkin va bilasizlar ham buni. Va bilmayman, bitta o'sha deputatmi bilmayman, to'g'risi yaxshi ko'rganim yo'q. Efendim aytsam, yoki sog'liq saqlash qanaqadir mudirimi charter reyslarni yo'qotib, chet eldan kelish keladigan vatandoshlarimizni umuman keltirmaslikni talab qilib chiqqan. Bilmadim endi nima bo'ladi. Bu narsa imkonsiz. To'g'ri, boshqa vatandoshlarimizga kasallik yuqadi, boshqa deyapsizlar, no bu davlatdagi vatandoshlarimiz ham o'zini vataniga qaytgisi kelyapti, havasdan emas albatta. Va hech qachon men ko'rganim yo'q, chet eldan kelayotganlar virusga olib kelyapti degan narsa yo'q. Sababi masalan Turkiyadaman, Turkiyada aholisi O'zbekistonga 2 barobar ko'p bo'lsa ham kasallik juda oz. Ya'ni Turkiyadan kelayotgan illoki kasallik talab kelyapti degan narsani esdan chiqaringlar. Xo'p, aziz vatandoshlar, ma'lumotlar shu yergacha edi. Agar qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin. Ha, bu arada maktab sohasi bu farzandimni Turkiyaga kelib olib kelib o'qitmoqchiman deganlar uchun hozir bir narsa deya olmayman, chunki hozir bilasizlar, ta'lim sistemasi ham yopiq. Ta'lim sistemalari ochilgandan keyin surishtirib sizlarga bironta video chiqaraman. Hozir bir narsa deya olmayman bu haqida. Na SMSda, na videoda. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Tez orada yana yangi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Kattakon rahmat obuna va like uchun.